Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchilar. Hurmatli obunachilar, yangi joydan ko'rsatib o'ting degan obunachilarimiz juda ham ko'p edi. Mana sizlarga, xudo xohlasa, yangi joydan elektr skuter, motorol muraviylarimizni, tritsikllarimizni, Labo Damazlarimizni, xudo xohlasa, elektron variantlardan juda ham ko'p. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Nomerlar ekranda bo'ladi. Batafsil ma'lumotdan shu nomer orqali bog'lanib заказ bersalar ham bo'laveradi. 12 ta viloyatga kelishgan holda bo'ladi. Xo'p, endi ориентир Farg'ona viloyati, Qo'qon shahri, lokatsiyani Qo'qon shahari Yangi bozorga urasizlar. Fayz oshxonasini topasizlar. Kabob House yoki Fayz oshxonasi. Juda bo'lmasa kompyuter kollej, mana shu tarafda kompyuter kollejni so'rab kelasizlar. Yonginasida joylashgan mana bu elektr skuter, motoroller, muravey, tritsikl, mana bu ajoyib kiloli, 300 kiloli, 500 kiloli ochiq muraveylarimiz, xudo xohlasa, hammasidan bor. Keyin yangi modellardan ham so'ragandilaring, mana sizlarga yangi modeli baquvvatidan, to'rt eshikligidan, xudo xohlasa, hammasidan bor. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar, nomerlar ekranda bo'ladi. Batafsil ma'lumotni mana Bekni o'zlaridan olaverasizlar. 20 yillik nomerlari, Qo'qon shahridan ko'rsatib o'tyapmiz. Hurmatli obunachilar, ko'p gapirmaymiz, bo'lmasam videomizni boshladik. Hurmatli obunachilar, ko'raverasizlar. Assalomu alaykum, Savdo o'z kanalining obunachilari. Xudo xohlasa, Ulug'bek akamga aytib qo'ydim, yangiliklar kelsa bitta chaqiraman deb. Yangiliklarimiz, xudo xohlasa, zo'rlari keldi. O'sha TikToklarda eng mashhur bo'lganlari, Xitoyda eng mashhur bo'lganlari mana shular. Eshiklarini tepib, tepib, urib, urib, ochib yopadiganlari kirib keldi bizga. Mana, xudo xohlasa. Bitta полик larni ko'rsating, Ulug'bek aka, buni. Xo'p, yangi model, yangicha rang ekanda bu. Форточка to'ralasi ham ochiladi, aka, oynalarda. Xo'p, tablolarda, aka, havo haroratini ham ko'rsatib turadi. Uchala oyog'i ham жидкость tushadi. Uchala tormoz ham жидкость bo'ladi buni. Uchala baloni ham жидкость tushadi. Qarang. Aka. Полик lari zavod bo'ladimi? Zavodniki mana, aka, gazon poli qo'ygan zavod. O'ziniki. Xo'p. Hurmatli obunachilar, mana endi hozir monitori ham juda ham katta, ruldan ko'rishlari mumkin. Juda ham ixcham qilib baquvvat ishlagan. Orqada ham To'rt joylari eshikli. bor, aka. Bemalol bozorlikda qilib, ikkita otaxon ertalabda bomdoddan keyin sekin bozorlikda qilib, bemalol ishlarni bajarib aylanib kelishaveradi. Orqada oynasi ham bor. Bor. Xo'p, qani yopingchi. Aka, buni yana nima afzallik taraflari? Nimalarga sensor qo'ygan. Bu oddiy faralar ham sensor yonadi nimalarniki. Освещение lar, aka, xudo xohlasa. O'zi ko'rinishi ham juda chiroyli. Buni shu rangi bor, keyin фиолетовый rangi ham bor, aka. Qaysi biri? Ikki xil rangda bular. Ko'kimtir ekan, osmon rang. Oynalar, дворник lar suv bilan birga ishlaydi, aka. Suv solib turib ishlaydi. Bu ham shu oynali to'rtta eshiklik a? Ha. Xo'p, endi qarang, amperi, tezligi, masofasi va narxi. Tezligi 42 tezlikda yuradi. 32 akkumulyatordan 6 ta qo'yilgan. Oltita. 72 32 bo'ladi. Xo'p. Keyin, aka, buni, xo'p. Shu vodiy ichida 1600 dollar qilib beramiz, aka. Доставка si o'zimizdan. Xo'p, necha kilometrgacha yuradi? Kilometrgacha yurishi, aka, 60-70 atrofida yuryapti ekan. Yozgi Sotganlar kunlarida. shunaqa deyishdi. Yozgi kunda shunaqa yuradi. Tushunarli, hurmatli obunachilar, narxini qancha qilib berdik, Bek? 1600 dollar qilib beramiz. 1600 dollar vodiy Доставка, bo'ylab vodiy bo'ylab. sizdan. Bizdan. Qolgan viloyat kelishiladi. Kelishiladi. Arzonroq qilib chiqariladi, xudo xohlasa. Arzonroq beramiz. Xo'p, mana ikkita varianti bor ekan, sariq va mana bu ko'kimtir rangidan bor ekan. To'rtta oynali eshik, oynasi esa baquvvatidan. Bu bitta tepganda sinib ketadigan material emas bu. Bu, ha, bu oyna emas, прозрачный bo'ladi bu. Bemalol sinmaydi bu. Baquvvat narsa. Tushunarli. Xo'p, ikkita rangi demak bor ekan. Aka, buni o'rnimiz ham yangilik. Bitta Xo'p. Bunimiz Tanishtiring. aka. Xo'p, endi ko'pchilik qayerda zaryad qilamiz, endi yo'lda nima bo'lib qolsak deydi. Bu, aka, quyoshdan ham, yorug'likdan zaryad oladi. Tepaga panel qo'yilgan. Yorug'likdan zaryad oladi, aka. Demak, quyosh paneli bor. Quyosh paneli bor. Zaryad oladi bunda. Akkumulyator o'zini akkumulyatori ham kuchli, 32 likdan 6 ta qo'yilgan bunga. Sensorlarigacha bor, aka. Задний ga yurganda sensorlarigacha ishlaydi bunda. Hozir mana shu masofaga yaqinlashgan saringiz mana sensor уже ishlayapti. Yaxshi. Xo'p, monitorlari bor, a? Monitorlar bor, aka. Задний вид kamera, Задний kamera, вид unaqa kamera narsalar bor. aka. Hamma narsasi bor. Tushunarli. Yana bitta tarafi, aka, buni shom datchiklarigacha bor buni. Oxirgi chiqqanlarni. Tushuntiring, nima degani? Shom datchik degani endi mana свет o'chsa, o'zi nimada? Qorong'ilashsa? Qorong'ilashganda o'zi yonadi. Mana hozir qo'lim bilan berkityapman. Aha, Qo'yib chiroqlar oldim, yonyapti, o'chyapti. o'chyapti. Ha. Xudo xohlasa, balonlari ham katta buni, yumshoq balon qo'yilgan. Yonlari yopilgan, o'zini klyonkasi bor, aka, buni ham. Demak, обшивка si bor, a? Bor. Tenti bor. Bor tent, aka. Buni ham masofasi xuddi o'shanaqangi yuradi. Endi bundan ko'proq yursa kerak bu. Hali men olma ishlab ko'rmadim bu narsani. Обшивка lari bor. Endi aniq qancha yurishini bilmayman, orqalari. 55-60 yuradimi? Yuradi. Yuradi inshaalloh. Tezligi Akkumulyatorni o'zi 40-45. Shunaqa. Bir xil yuradi. Akkumulyator nechta bo'lardi? 6.32 lik bunda. 6.32 ligidan. Yaxshi, yomon emas. Zo'r narsa, aka, xudo xohlasa, odamlar Orqaga xalqimiz bemalol kishi mazza o'tiraveradi. qilishadi. Faralari o'ta chiroyli yonadi, aka. Bitta faralarni ko'rsating. Xo'p, narxini qancha qilib berdik? Narxini, aka, 1450 dollar qilib beramiz. Xo'p, 1450 dollar. Kami bor desam maylimi? Mayli, endi obunachilaringizga, siz uchun endi, aka, ilojimiz yo'q, endi qilamiz. Tushunarli. Aka. Hurmatli obunachilar, biz obuna bo'lmagan ko'rganlar, obuna bo'lmasdan turib, obuna bo'linglar, ko'rsatib qo'yinglar, kelganlar endi yana ham скидка sini qilib beradilar Bo'ldi, imkon qadar. bo'ladi, xudo xohlasa. Tushunarli. Davom etamiz. Buni endi uch oyoqlilarimizga kelsak, aka. Mana unimiz ham yaxshi narsa, aka. Hop, 720 dollar qilib beryapmiz mana bu narsani, aka. Yosh kattalarga, ayollar ham olishyapti endi. Kimga kerak bo'lsa endi oldi 70 tormoz bo'ladi, aka, buni. Balonlari, aka, yumshoq balon qo'yilgan. Yumshoq balondan. Yumshoq balondan qo'yilgan, aka. Akkumulyatorimiz buniki 5 ta 20 lik bo'ladi, aka. 40-50 kilometr yuraveradi bu ham, aka. Orqaga bozorlik sig'adi. Bozor, ha, orqa joy ochiladi. Kishi bemalol Orqada o'tiradi. Nimasi ham bor, aka. Qo'shimcha. Savati ham bor. Endi xuddi shuni kattaroq varianti bor, aka, mana. Xo'p, buni qancha qilib berdik? Buni 720 dollar qilib beraveramiz vodiyga, aka. 720 dollar vodiy bo'ylab доставка si bizdan. Aha. Tushunarli. Mana unimiz bor, aka. Qaysi biri? O'shandan kattaroq endi. Undan ko'ra kattaroq bu bo'ldi. mana, aka, holat. Eniga ham, uzunligi ham kattaroq. Bu ancha katta narsa, aka, mana. Ko'ring. Ancha katta narsa, aka. Orqaga bemalol bozorliklar ancha muncha bozorlik kirib ketadi. Ko'rsatamiz. Orqa joylari juda katta, mana зарядник i turibdi, боковой oynasi turibdi o'zida. Qo'shimcha yana багаж chasi ham bor, Albatta, suyangichlar orqada bor. багаж cha bor. Suyanchilar. Сиденья lar o'sha hali Сиденье kattasidan, yumshog'idan. Super lyuksdan ekan. 50. Orqa tarafdan shunday ko'ring, aka, bitta ko'rinsa orqasi. O'ta chiroyli narsa bu ham. Orqadan ham o'tyapman-da. Orqa tormozlarni ham ko'rsatib qo'yyapman. Mana. Orqa багаж chasi ham bor. Tezlik, masofa, miya motor, amper, narxi. Tezligi o'sha hammasi, aka, 45 atrofida yuradi. Xo'sh. Xo'p, miyalari buniki necha bo'lar ekan? 800 vatt bo'lar ekan, aka. Xo'p, akkumulyator nechta? Akkumulyatori 6 ta 20 lik bo'ladi bunda. Bu ham bemalol 50-60 kilometr atrofida yuraveradi. Gacha yuradi. Aha. Ana endi narxini ayting. Ichida 820 dollar qilib beramiz. Oldi 70 tormoz, aka, bularni hammasi. Tushunarli. Vodiy bo'ylab qancha qilib berdik? 820 dollar, aka. 820 Shunisiga ham dollar. ko'pchilik e'tibor bersin-da. Mana uni 70 tormozi ham ancha farq qilib beradi. Ko'pchilik bizga aytadi, "Ye, nimaga jicha 10 dollar farqi bor ekan, buncha farqi bor ekan" deydi. Bunda понижный largacha bor, aka. Demak, мост ga bemalol chiqaveradi. Bemalol chiqadi. Tepaliqqa. Ranglari, aka, qora, kulrang, buni цвет dan bor. Demak, qora, kulrang va mana bu oq rangidan bor ekan, молочный. Молочный Rangini rang. yana bir bor qancha qilib berdik? 820 dollar qilib Xo'p, beramiz. 820 dollar vodiy bo'ylab Доставка Bekni o'zlaridan qolgan viloyatga kelishiladi. Kelishiladi. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq Aka, ana shu qilaverasizlar. Jumpingni ham birovlar ko'rsatib ketaylik. Mayli. Ana shu Jumping motorolimiz bo'ladi. Motorollarni eng zo'ridan berdiganlarga ana shuni taklif qilamiz biz ham. Sabab? Sababi, aka, har bitta oddiy detallari o'zi uchun chiqadi. Bozordan olib qo'yilmaydi. Har bitta detali o'zi uchun chiqadi zavodda buni. Har bir detali. Xo'p, oldi дуга lari мощный ekan, faralari bor, qo'shimcha O'ta baquvvat, aka. Suyangich bor, Suyangich texnika bor, aka. безопасность. Aha. Bort uzundan ekan a? Borti 180 ga 130 bo'ladi, aka, 1 tonnalik mana shu. Xo'p. Военный цвет da. Военный цвет da, aka. 1300 dollar qilib beramiz, aka. 1,5 ming vatt buni motori. 1300 dollar qilib beramiz. 1300 dollar qilib beryapsiz, akkumulyator Vodiy nechta ichida. bo'ladi? Akkumulyator 6 ta bo'ladi. 6 ta bo'ladi. Aha. 1300 dollar. 1300 Vodiy dollar. bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Sizdan. Bizdan доставка. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Agar o'zlari kelishsa, yana narxni o'tiladi. Xudo xohlasa. O'zlari kelib ko'rishsa, Hop, bo'ladi, aka. ha, o'zlarimiz olib ketamiz deyishsa, доставка sidan o'tib bering. Ha, o'tib beramiz, доставка ni chiqarib tashlaymiz. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. 300 kiloligimiz, aka, Bododan. Hop, 300 kilolik. Navbatdagisi Bododan 300 kiloligimiz bo'ladi. Ixchamidan. Akkumulyatorlari 32 likdan 6 ta bo'ladi, aka, bunda. Xo'p. Endi kichikroq motorlar so'raydi bir xilgilar, hali yengil Hop. uyda ro'zg'orlar ishlarimizga deydi. Ramadan ko'rishlari mumkin, juda ham baquvvatidan. Сплошной ketgan. Aha. Aka, buni narxini xudo xohlasa Chuqurgina ekanchi ham. 870 dollar qilib beramiz. 870 dollar qilib beramiz, aka, buni. 870 dollar. Vodiy bo'ylab доставка bizdan bo'ladi. Sizdan. Mana bu biroqniki chiqdi, aka, keyin. Qaysi biri? Mana shu biroqni 300 kilolik. Mana siyoh rangimi? O'chirib qo'yasiz ekan kalit. Ha, bu biroqniki. Oldilari 70 tormoz bo'ladi buni ham, aka. Tormozlik. 70 tormozli bo'ladi. Xo'p. Aka, xuddi shu narsa u ham endi 300 kilolik, lekin bu ham ancha baquvvat narsa. U biroqni bilganlar biladi o'zi. Xo'p, aka, buni narxini доставка si o'zimizdan bo'lgan holatda, xo'p, 870 dollarga bu ham olib borib Qancha qilib berdik? 870 dollar qilib beraveramiz. 870 dollar. 870 Vodiy dollar. bo'ylab o'sha sizdan yana. Vodiy bo'ylab bizdan hali kelishiladi yana. Uncha-muncha sizni hurmatingiz shu savdo Yana o'tib beriladi. Albatta o'tib beriladi. Tushunarli. Savdo o'zidan kelganlarga o'tib beriladi, aka. Tushunarli. Davom Buni etamiz. ko'rsatib ketaylik birovlar. Hozir. Bularimiz mana xolajonlarimiz kelishibdi. 600 dollar qilib beryapmiz, xola. Mana hoji onalarga juda ham zo'r transport. Juda ham ko'p ayollar olishyapti. Mana. Qancha qilib berdik, Bek, shuni? 600 dollar qilib beramiz. 600 dollar. Uncha-muncha ozmozi bo'lsa o'tib bering. O'tib beriladi. Доставка sini o'zimiz qilib beramiz. Vodiy ichida доставка bizdan bo'ladi. Tushunarli. Transformer laqabi buni hamma biladi buni. Mana u oldidagini ogizdirib tashlaganmiz. Bu yerda ham bo'lgan oldingi. Aha. Hozir yo'q yangi model. Oyoq oshirishga qiynalyapmiz. 2026-yilga shunaqa model chiqarildi. Xo'p, tezlik, miya motor. Tezligi o'rtacha 40 atrofida yuradi, aka. Miya motorlar bularniki 600 atrofida bo'ladi. Xo'p. Xo'p, yurish tez nimasi 40 yursa, kilometri 50 kilometr tezlik nimada yuraveradi. Yana bir bor narxi Yuraveradi. Narxini 600 dollar qilib beramiz. 600 dollar. Kami bor dedim. Ozmoz. Ajibcha picha kami bor, Bo'ldi. aka. Kelishiladi. Xo'p. Davom etyapmiz. Mana shunimizni ham hali to'g'risi o'tgan safargi reklamamizdan keyin juda ko'p sotdik mana shuni. Rosa ommaga kirib ketdi. Hozirgi kunda, aka, eng yaxshilaridan bo'lib qoldi. Tanishtiring. Narxi yaxshi chiqib qoldi. Eng muhimi, aka. 1020 dollar vodiy ichida qilib beryapmiz buni. Olib borib, o'zimiz доставка qilib berib, o'zimizni yaqin shopirlarimizni olib borib berishadi. Rosa nima joy bo'lib qolsa, o'zim ham olib borib beraveraman. Kechki paytga to'g'ri kelib qolsa, borib ko'rsatib, tushuntirib, qaytib kelinaveradi pulni olib. Aka, tablolari katta. O'sha задний hamma narsasi bor buni ichida. Hamma narsasi ko'rsatadi. Xo'p, yonlari yopiladi, aka, qishda. Ana endi yoniga o'tdim. Xo'p, arqa сиденья si keng ekan. Обшивка si сиденья si- bormi? Bor. Bor. Monitor kattadan. Cho'ntakchalari bor ikkita. Mana Yukini aka, ham olaveradi. yonni yopadigan, aka. Mana bu зарядный. Adashmasam, bemalol ustimiz ikki qop shakar bemalol sig'adi. Xuddi shunday, aka. Suyangichlar bor, arkada oynasi bor. Hamma yoq. Dizayn Bunda juda ham понижный lar chiroyli. bor, aka, bunda. Nima ekan? Balandlikda bor bunga ham, aka, понижный lar. Понижный. Motor Tepalikqa quvvatli- chiqaveradi. Chiqaveradi, aka. Oldi 70 tormoz bo'ladi buni ham, aka. Oldi 70 tormoz bo'ladi. Saka diska bo'ladi. Tunuka diska emas, bular saka diska bular hammasi. Xo'p. Endi qarang. Narxini aytaylik. Vodiy bo'ylab Narxini, aka, 1020 dollar qilib beramiz vodiy ichida. 1020 dollar. 1020 dollar. Доставка sini qilib beramiz, xudo xohlasa. Qolgani kelishiladi. Kelishiladi. Endi boshqa viloyatlardagilar bilan kelishiladi. Xo'p. Tushunarli. Bu ham tezligi o'sha 40-45 a? Shunaqa, aka, shunaqa bo'ladi. Tushunarli. Yurish kilometri 60 kilometr. Xo'p, batafsil ma'lumotni nomerlarni qo'yib qo'yaman, Bekto'zlardan olaverasiz. Ana shunday, aka. Batafsil shunaqa qilib, buni sal qisqartirishimiz kerak ekan videoni. Tushunarli. Bo'ldi. Aka, jempinimiz yangi kumush rangga chiqdi mana. Xudo xohlasa, bunaqa rangi yo'q edi. Endi chiqdi. O'sha jempin, jempinligicha turibdi. Xudo xohlasa, sifati o'zgargani yo'q, o'sha sifatda. Aka, akkumulyatorlari buni Kelaman, 45 yoniga o'taman. Akkumulyatorlari 45 likdan 5 ta bo'ladi. Buni Обшивка si bor. Buni ham orqada oynasi ham bor. Buni, aka, akkumulyatori bo'ladi bu yerda. Nimasi bo'lmaydi, bunga joy bo'lmaydi. Сиденье da bunda o'rindiqda o'zida bo'ladi xolos, nima yo'q. Demak, faqat o'rindiq. Ha, tagida akkumulyator bo'ladi. Mana bu yerda jiddiy joychasi bor endi. Bagajchasi, narsalar uchun, ha. Aka, o'sha yurish rangini o'zgartirildi, aka. Kumush Sifati rang. o'zgargan yo'q. Shoxi bor. Shoxi bor. Yonlari to'siladi qishda, aka. Bo'ldi. Buni rangi bor, aka, osmon rangi bor. Xo'p, buni qancha qilib berdik? Narxini, aka, o'sha 1230 dollar atrofida qilib berilaveradi. 1230 dollar. 1230 dollar, доставка o'zimizdan bo'ladi. Keyin qaysi rang bor dedingiz? Bu rangi bor, aka. Mana shu rang, osmon rang. Ha, u tarafda ham bor. Oqidan chiqdi, aka, mana. Qaysi biri? Mana oqi bor. Oqi. Keyin kul rang bor. Kul rang. Ranglarimiz. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, nomerlarni qo'yib qo'yaman. Batafsil yana ma'lumotni o'zlaridan olinglar. Aka, mana unimiz. O'sha mana bu S-Free'mizni arzonroq modeli. Arzonroq model deganimiz akkumulyatori jinday kamroq, lekin yurishlari 50 km atrofida yuraveradi bu ham. Yoni yopilmaydi buni. Bunda ham o'sha задний kamera bor, tablosi bunaqangi katta emas, bundan sal kichkinaroq. Narxida ham o'shanga yarasha farq Tablosi bor. Uzun emas deyapsizmi? Uzun emas. Aha, bo'ldi. Buni aka 950 dollar qilib berilaveradi vodiy bo'ylab доставка o'zimizdan. Xo'p, demak, Jitsi tormozlik, обшивка si bor a? Albatta aka. Обшивка bor tomida. Tomda обшивка lar bor, yonida клеёнка si yo'q xolos. Ha, bo'ldi, тент yo'q. Тент yo'q. Qanchaga berdik? 950 dollar qilib beramiz. 950 dollar. Tushunarli. 950 dollar qilib beramiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Buni ixchamidan ham bor bitta aka, kichkinalarga. Olib chiqingchi ozgina. Xo'p, mana endi qora rangda saka diskalik ixchamidan, puli ham yengilroq bo'lsa kerak. Pulni ham xudo xohlasa yengil qilib beramiz buni aka. Ha, men bu tarafga o'tamanda. Tanishtiringchi. Aka, buni akkumulyatori 6 ta bo'ladi, 20 likdan bo'ladi. Bu ham 50 km atrofida yuraveradi aka. 50 km atrofida yuraveradi bu ham aka. Hop, elektron tablolar. Bunda ham aka 6-7 tormoz bo'ladi, saka diska bu ham aka. Ko'rinishi ham ajoyib. Hali quyosh kunlarda soyaboni bor har holda. Suyangichlar bor, saka Suyangichlar diskali, bor. Tagida joyi понижный lari bor. Понижный lari Bagaj bor. bormi сиденье tagida? Bor aka. Bor. Ancha muncha narsa kirib ketadi bunga. Xo'p. Tezlik, masofa, amper. Tezliklar aka o'sha 40 atrofida yuradi. Aka. Akkumulyator nechta? Akkumulyator 20 likdan 6 ta bunda. 6 ta bo'ladi. 20 likdan 6 ta 50-60 km atrofida yuradi aka. Yurib beraveradi. Yurib beradi. Ana endi narxi. Narxiga keladigan bo'lsa aka, shu o'zimizni vodiy ichimizni gapiryapman, endi boshqa viloyatlarda ham ular bilan kelishiladi viloyat bilan. Chetda o'zida buni aka, hop, 870 dollar o'zimizdan доставка qilib berilaveradi. 870 dollar. 870 dollar. O'zim kelib, o'zim Laboda olib ketaman deganlarga O'tib beramiz. O'tib O'sha beramiz. Доставка larni chiqarib Chiqarib tashlaymiz. Xudo xohlasa. Ha. Tushunarli. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, hammasiga e'tibor berishlaring kerak. Skuter degani bir xil degani emas, to'g'rimi? Albatta. Sifatiga e'tibor berish kerak, choklarga e'tibor beringlar. Tanishtiramiz. Aka, Labo mashinachamiz. Elektronli Labo. Elektronli Labomiz aka, faralar quyoshda nima bo'lmasin yopib qo'ydik. Xo'p. O'sha Mana aka, mashina bitta qanaqa bo'lsa salondan xuddi bitta shunaqada. Ko'rsatib o'tgan aka salonni. Tomi ham bor ekan, yukini olaveradi. Xo'p, 76 lik akkumulyatordan bunga 6 ta qo'yilgan aka. Запаска ballonlari bor, люк i bor, tomida bagaj bor aka. Holat mana shu bitta ichini ham ko'rsatasiz aka. Oynasi bormi? Bor. Oynalari bor. Обшивка bor, люк bor. Manimcha, ventilyatorlar bo'ladimi, bo'lmaydimi bunda? Ventilyatorlar bu bunda aka pechka bo'ladi. Pechka bo'ladi. Ventilyator o'zlari qo'yishadi. Yo'q, ventilyator tepadan bor, люк dan. Ha, люк dan bor. Люк dan Ha, pastda bo'ldi, bor. Bor ekan demak. Bor. Yoping. Aha. Aka, buni xudo xohlasa, bu ham vodiy ichini gaplashyapmiz aka hozir. 2150 dollar qilib beramiz buni. 76 lik akkumulyatordan 6 ta qo'yilgan. Buni ham yurishi aka endi o'rtacha 50 km atrofida yuradi bu ham. 2100 2150 dollar. 2150 dollar. Vodiy bo'ylab o'zingizdan olib borib berasiz. Aha. Qolgan viloyatlar kelishiladi. Ha, kelishiladi aka. Xo'p, bort kelishiladi. chuquridan. Bort chuquridan. Bir tona deymizmi nomini? Buni elektron Labo desa bo'ldi. Elektronli Labo. Задний kameralargacha bor. 500 kilo, 600 kilo yukni bemalol olaveradi. 500 kilo yuklashga o'zi 1 tonna deyiladi, 500 kilo yuklansa normal. Qiynalmasdan yuraveradi. Ha, 500 kilo ham Tushunarli. normal. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Nomerlar ekranda bo'ladi. Batafsil ma'lumotni Bekit o'zlaridan olaverasizlar. Tanishtiramiz. Mana endi yozgi mavsumga ochiqlarimiz. Largodan 400 kiloligimiz bu. 400 kilo yuk olaveradi bemalol xudo xohlasa. Endi 400 kilo degandan keyin hamma 400 kilo yuklab yurmaydi o'zi. O'sha o'zini kerakli narsasini yuklaydi. Ja ular 400 kilo yuklashgan ham yo'q. 300 kilo yuklash kerakdir, 250 kilo yuklash kerakdir bemalol. Ko'proq o'zi uchun ko'proq yuradi. Tushunarli. Umri uzoq bo'ladi. Umri uzoq bo'ladi aka. Aha. Miya motor, amper Miya motorni Tezlik? bitta ko'rib beraman. Bu Narxi? kecha chiqqanida. Ko'rib bering. Largo Motors. Aka, 1000 vatt aka bu. Akkumulyatorlarimiz aka xudo xohlasa 53 lik akkumulyatordan qo'yilgan, 6 ta qo'yilgan. 6 ta bo'ladi. Aha. Narxiga keladigan bo'lsa aka buni 850 dollar qilib beramiz. O'sha yo'l kira o'zimizdan bo'ladi. Xo'p, 850 dollar. Ha, to'g'ri. Narilarichi? Bular ham xuddi shundan aka. Rangimi bular? Ha, ranglari Xo'p, bor. Мокрый asfalt va qora. 850 dollar. Kami bor desam bo'ladimi, yo'qmi? Yo'q aka, endi mayli, birovlar bo'ladigan qilyapti. Hozirgi kunda shu sotilyapti. Tushunarli. Faqat shuni gaplashilyapti, shu ketyapti. Bo'ldi. Muraveyimizni ochiqlari $850. Bekitni o'zlariga murojaat qilaverasizlar. Aka, mana unimiz bor ekan. Xo'p. 1 tonnalik Azbovadan chiqdi bu. O'ta baquvvat bu ham. Rosa baquvvat narsa bu o'ta. Akkumulyator 65 likdan 6 ta bo'ladi bunda aka. Xo'p. Xo'p, keyin motorlari 1800 bo'ladi buniki. Baquvvatligi uncha-muncha motorni ortda qoldiraveradi baquvvatli tarafdan aka. Yaxshi narsa o'ta aka. $1160 qilib beraveramiz aka, yo'l kiro bizdan. $1160 yo'l kirosi sizdan. Bizdan bo'ladi. Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Qayerdan bo'lishidan qat'iy nazar, a? Vodiyni. Vodiy bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi. Uzoq ekan, yaqin ekan degan gap yo'qmi? Yo'q, unaqangisi bo'lmaydi aka. Mana, hurmatli obunachilar, mana videoda mana shu gaplarni eshitdilaring. O'zlariga murojaat qilaverasizlar. Demak, siyoh rangimiz narxini qanchaga berdik? Yana bir bor. $1160. $1160. Tushunarli. Xo'p. Bu borti baland ekan o'ta. Buni borti baland motorlarimizdan. 1 tonna deymiz a? 1 tonnalik aka, eski выпуска mizdan bo'ladi bu. Xo'p. Bu ham oldi жеткізli bo'ladi. Выпуска sicha eskiroq bo'ladi. Akkumulyatori 5 ta buni aka. Vodiy bo'ylab buni aka $1000 qilib beraveramiz. O, ana $1000. $1000 qilib beraveramiz. Kami netigi bormi, yo'qmi? Endi aka, motorlarnikini kami netik qilib aytmayapman. Har kungi nimamiz shu. Burilib taqab qo'yyapsiz. Shundaqa aka. Mana, hurmatli Mayli, endi obunachilar, sizni $1000. sizdan kelsa endi baribir ilojimiz yo'q. Aytishyapti. Ozgina, ozma. Oz-moz qilib beramiz aka. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, mana o'zlaring eshitdilaring. Men sizlar uchun mana shu videoni qo'yyapman. Doim bitta joydan qo'ymang, boshqa joydan ham qo'ying degan obunachilar uchun mana sizlarga yangi joydan. Narxlari ham o'zgacha. Cavallo aka. Cavallo. Cavallo brendiga tegishli bu aka. 1 tonnalik bu ham tank balon bo'ladi aka. Buni aka, bu motorlar почти miyalari hammasi почти bir xil hisobda hozir 1800. Tezligi ham, masofa ham. Shunday aka. Hop. Bu narxini aytib o'tib ketib qolaman. Batafsil ma'lumotni o'zimga telefon qilsa beraveraman aka. Rasm, video tashlab bering. Hamma narsasini qilib beraman. Hop. Alohida mana shu narsani olaman desa, shuni o'zini video qilib tashlab beraveraman aka. Tushunarli. Xo'p, aka, qarang, buni narxini $1250 qilib beraveramiz. Yaxshi. Dastlabki o'zimizdan bo'ladi aka. Vodiy ichida. Vodiy ichida. Endi mana shu ikkalasini bitta ko'rsatamiz aka. Ko'rsatamiz. Xo'p, mana sizga endi qora rangidan. Reviolarimiz aka. Xo'p. Aka uka bular. Qarang, mana bunisi jicha arzonroq modeli, bunisi jicha qimmatroq modeli. Sabab kilosidami? Sabab kilosida, kilosi ham bir xil, 1 tonnalik. 1 tonnalik. Bizga kirib kelish shunaqa bo'lgan aka. Qanday? Qanaqangi nimalarni bor endi ja bilavermayman. Xudo xohlasa aka, endi bizga bergan Qaysidir funksiyada farqi bor deng? Bor aka. Поворотник da farqi bor ekan. Поворотник da bor. Oldida masalan mana unda yonida cho'ntagi bor. Xo'p, cho'ntagi Mana bor. unisida cho'ntak yo'q. Bunda yo'q. Cho'ntak bir tarafida bo'ladi buni. Bunda ikkala tarafda ham bo'ladi. Ha, ana farqi shunda. Farqi shundadir. Endi Lekin akkumulyator tezlik hammasi bir xil. Bir xil. Bir xil. Aka, buni xudo xohlasa obunachilaringizga endi kelishtiradigan jo'q qilib aytaymi yo o'zini aytaymi, hayronim bo'lib qoldim. Endi holing taqalganini ayting. Aka, qarang, mana shunisini qimmatini aka. Xo'p. Xo'p, $1250 qilib beramiz buni. $1250. $1250. Mana unisini aka $1200 qilib beramiz. $1200. $200. $50 farqi bor. Shuni bilib olishsin. Hali maniki unaqa edi, bunaqa edi deyishmasin. Biz o'zimiz ajratib olamiz. O'shanga qarab bemalol Demak, $50 farq qiladi. $50 1200 ga 1250. Xuddi shunday. Tushunarli. Yaxshi. Xo'p, mana buni davom etib ketaveramiz mana shu joydan. Tank balonmidi? Tank balon Yesfree deganimiz Mana shu bo'ladi. BTR balon, mana 2000 ko'ringlar. motor miya bo'ladi aka bu. Shu Abdulla 68 aytgandek, akkumulyatordan 6 ta. yerda jigarni sug'uradi. Ana shunday. Jiddiy tormozlik. Jiddiy tormoz bo'ladi aka. Magnitofon hamma narsasi bor. Bunda ham kaska, hamma shlemlar bor aka bunda ham. Xo'p, aka, buni $1220 qilib beramiz. $1220 широкий balonligi, jiddiy tormoz. Keyin запаска balon bormi deyishadi. Borlari bor, yo'qlari bor o'shani. Bor chuqurdan ekan bu. Bunda bor. Xo'p. Hamma 1 tonnaliklarda ham bo'lavermaydi. Bir xilga склад dan chiqqanda bermasa biz ham bera olmaymiz o'shani. Ko'pchilik so'rashadi. O'zida nima chiqsa beramiz, xudo xohlasa. Olib qolish yo'q bizda. Davom Mana bu etamiz. Bodog'dan 2 metrligimiz aka. Bodoni 2 metrligi. Bodog' 2 metrligimiz bo'ladi aka. Xo'p. Tanishtiramiz. Akkumulyatorlarimiz aka 6 ta bo'ladi bunda ham. Motor miyalari 1800 bo'ladi. Borti 2 metrga 1.30 bo'ladi buni ham. Bu ham 1 tonnalik deyiladi. Xo'p, aka, buni ham magnitofoni bu oldilab bo'yi hamma narsasi bor. Aka, buni xudo xolasa narxlarini kelishtirgan holatda 1220 dollar qilib beramiz. 1200 1220 dollar. 20 dollar. Yaxshi. Xo'p. Tomlilarimiz, aka. Pol kabina. Aka, bularimizni hozir bittalari bilan gaplashmadik. Kelishdi, bittalari olishdi hozir. Buni savdo bo'ldi. Baraka bo'ldimi? Bunisi baraka bo'ldi, aka. Mana shuni tanishtirib olamiz masalan, bir xilmi? Bir xil o'sha bilan. Xo'p. Baraka Baraka bo'ldi. qildi. Sir bo'lmasa buni ham aytib o'tasiz. Aka, albatta aytib o'tamiz. Hozir bu narsani, aka, endi yolg'on aralashtirmasdan 1000 dollarga baraka bo'ldi. 1000 dollarga olib borib berilyapti. Sizlardan. O'zimizni, ha, Mingbuloq degan joy bor. Mana Namangan. Namangan, Mingbuloq. O'sha yerga olib ketishyapti. Xudo xohlasa biz olib borib beramiz. Bizni bo'ynimizda olib borib berish. Demak, 1000 dollarga baraka bo'ldi, Mingbuloqqa, Namanganga Mingbuloqqa. olib borib berish sizdan bo'ldi. 5 ta akkumulyator bo'ladi bu. Eski выпуска bu narsamiz, eski выпуска, lekin akkumulyatorimiz 2026. 2026 qo'yilgan. O'zlari ko'rishdi, hamma yo'g'ini tekshirib olishdi. "Men shuni olaman" deb yopishib turib oldilar. Mana shuni berib yuboryapmiz, xudo xohlasa. Qachon borib beriladi endi? Hozir mashina chaqirib qo'ydik, Labo. hozir olib borib berishadi, ha. Aka, Tushunarli. Largodan 1 tonnalilarimiz. Largodan 1 tonnalik. Xo'p. Военный цвет da. Военный цвет da. Hozir shuni sal oldinga olib olaman endi, aka. Mana ko'ring buni. Bor buni, hamma narsasi bor. Xudo xohlasa запаска ballonlari ham bor buni, aka. Xo'p, akkumulyatorlarimiz 68 likdan 6 ta ekan, miya motorlari 1800 ekan. Xo'p. Buni, aka, yetkiz bo'lmaydi oldi tormozi buni mana. Xo'p, oddiy. Oddiy. Ha, baraban tormoz bo'ladi, aka. Kelaman, bu Yetkiz tarafga tormoz o'tib olay. bo'lmaydi. Uchtalabdan olay. Xo'p. Mana ichida narsalari o'zi bilan. Narsalari, qo'shimcha bagajini. Ha. Xo'p, oldi mana baquvvat дуга lari. Защитный дуга lar. Cho'ntak bittami, ikkitami? Cho'ntak ikkita, ag'da ham bor. Ikkita bo'ladi. Ag'da ham bor. Военный цвет da. Boshqa цвет i ham bor, aka, buni. Mana ular ham o'shandan. Qaysilar? Bunisi, ana u военный si ekan. Mana u tashqarida turibdi. Bunaqa ko'kidan ham bor. Ko'kidan, siyoh rangdan ham bor. Bor. Undan ham bor, Xo'p, aka. narxini qancha qilib berdik, Bek? Narxini, aka, xo'p, bunikini endi olib borib berish u bulari bilan 1180 dollar qilib beramiz, aka. 1180 dollar. 80 dollar. Olib borib berish sizdan. Ha. O'zlari kelishsa o'tib beriladi yana. Xuddi shunday. Доставка ni chiqarib tashlaymiz. Aka, birovlar shuni qarang. Xuddi shuni жидкий tormozligi, aka. Xuddi mana shuni Xuddi shuni жидкий tormozligi. Ikki tormozli. Diskasi bor ekan, baraban diskasi. Ha. 1200 dollarga boradi, aka. 1200 dollar. 1200 dollarga. Qancha farq qilyapti? 20 dollar farq. 20 dollar farq qilyapti. Undan mana uni olgan yaxshiroq. Mana. Manimcha. Kimga Yana qanaqa desa, bunda endi qo'lda borda tormoz. Bir xilgilar oyoqda emas, menga qo'lga kerak deyishadi, o'shalar uchun. Mana unda tormozni oyoqda bossangiz, oldini ham ushlaydi o'zi. Bo'ldi, tushunarli. Bu shu tarafdan ikki xil. Xullas, Xullas, 20 dollar farq qiladi. Shunaqa. Endi, aka, yana kimga boshqa narsalar kerak bo'lsa, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha harakat qilib, to'p beraveramiz. Hali telefon qilib, "Bunaqa narsa bormi?" deyishadi, yo'q narsani so'rab turib. Harakat qilsak, topib olsak, qilib beraveramiz. Buni 500 kiloligimiz, aka. Azbodan 500 kiloligimiz yangi chiqdi, hali наклейка lari ham yopishtirilmadi. Xo'p, yangilik. Ha, o'ta baquvvat motor bu ham Azbo. Ha, buni biladi, ko'pchilik biladi, aka, xalq biladi, buni mingan odam biladi. Akkumulyatorlar, aka, 65 likdan 5 ta bo'ladi bunda. O'ta baquvvat motorlar turishlari, aka. Qani, men oldidan olaychi oldini. Farasi nechta bo'lardi? Oldi faralari mana. Ha, mana oldi faralar. Hamma narsasi yetarli, нормальный, o'ta baquvvat motorlar. Oldida лобовой ham bo'ladi, aka, buni. Beriladi. Лобовой bo'ladi. Kaska bormi, yo'qmi, aytib qo'ying. Kaska bunda bo'lmaydi, aka. Bunda bo'lmaydi, ha. Bunda bo'lmaydi. Demak, bu yo'q modelidan. Ha, kaskasi yo'q. Mana shu narsani ham mana ko'rishsin, xalqimizga juda manzur bo'ladigan narsa, aka, bu. Xo'p, narxini aytaylik, narxi qiziq. Narxini, aka, 1000 dollar jinda o'tib beramiz, aka. Demak, 1000 dollar kami bor. Kami bor. O'ta baquvvatidan, aka. Obunachilar, bizga obuna bo'lmasdan ko'rganlar, obuna bo'lib qo'yinglar, beki ko'rsatinglar. Obuna bo'lganman desalaring, uyalganlardan ham o'tib beradilar, xijolat bo'lganlardan Albatta, ham. o'tib beramiz, aka. Chunki o'tib beramiz degan joylari bor. Aka, 200 kiloliklarimiz. 200 kiloliklarimiz ham ko'pchilik so'raydi. Shu narsani ham, buni ham nimasi ko'pmi? Hozir Muxlislari ko'p buni ham. Tritsiklchalar. Ha. Лобовой da farqi bor, aka. Ikkalasida mana unisi mana Luyang firmaniki, aka, bo'lsa, bunisi Largo firmaniki. Largo Motors. Ikkalasi ham quvvatlari bir xil, akkumulyatorlar bir xil. Narxlarini, aka, 720 dollar qilib beraveramiz. Yurishi ham bir xil. Yurishlari ham bir xil. 720 dollardanmi? 720 dollardan. Kimga qanaqasi yoqsa? Qaysinisi yoqsa? Baland oyna, pastroq oyna. Shunday. Dizayn, fason bir xil. Bir xil, aka. Eshikchalar ochilamidi? Eshikchalar ochiladi. Ko'proq ayollar shuni olishyapti. Mana bu Eshikchalar tarafdan- ochiladi, mana. Ha, ana Ha, eshikchalar ochiladi. Ochiladi. Aka. Yopiladi. Yopiladi. Mana buni manimcha Chiqsa 2 xona bo'ladi bu ham. Bemalol, qani, nechi qop? Bunga ko'proq sig'ar ekan. 200 kilolik. 200 kilo bo'lsa, 4 qop shakar, 4 qop un bemalol ketaveradi. Aka, o'zini чашка si bor ekan, jiletkalari bor ekan. Tushunarli. Largonikida bor ekan. Unikida Arqa stoplari ham bormidi? Bor. Ha? Bor, hamma narsasi bor. Ha, buni orqasi ham ochilar ekan, buni ham aytib qo'ying. Ha, orqalari ochiladi. Ha, bunda ham kaska, hamma narsa bor ekan, aka, xudo xohlasa. Mana qaranglar, hurmatli obunachilar. Un, shakar yuklarini qo'yasizlarda, mana arqa ochiladi. Uzunroq narsa Ha, bo'lsa, bunday bemalol ko'tarib o'tirmaydi. tortaveradi, mana. Shuni o'ziga tortadi, bo'ldi. Yukingiz pastda. Xudo xohlasa, aka, shu 700 aka, 720 dollar. Biz olib borib berish bizni bo'ynimizda bo'ladi. 720 Vodiy ichida dollar. Доставка si bizdan. Olib borib berish bekituv o'zlaridan. Vodiy bo'ylab faqat. Ana shuni ham so'raganlar bor, aka. Qaysi biri? Samosvalimiz. Samosval. Samosval mana shu, aka. Hozir zaryadi bormi? Zaryadi bor, aka. Kaliti shetda bo'lsa, xudo xohlasa, u ana. Samosval variantiga mana ko'pchilik so'ragan edi. Samosval bormi? Bor. Buni ko'tarish juda muammo ham emas. Mana, Bitta hurmatli knopkada obunachilar. bemalol yuklagan yukingizni ko'targanini, o'zi ko'targanini bemalol tushiraveradi. Hop, o'zi ko'taradi. O'zi ko'taradi. Mana, aka, Tushiradi. Silindrlarni bitta ko'rsatasiz yaqindan, aka, o'ta Tanishtiramiz. baquvvat. Silindrlar o'ta baquvvat, aka. Aha. Beldamlari ham rosa to'qilgan ekan, baquvvat qilib. O'ta baquvvat, aka. Hop. Ana endi akkumulyatorlari, miya motorlari. Akkumulyatorlarimiz Oltita bo'ladi? Ha, 68 likdan 6 ta ekan. Mana bunda ham, aka. Hop, bu ham zavod tomonidan qo'yilgan akkumulyator. Ha, mana shu Kavaloni o'zini zavodiniki mana. O'zini zavodidan, to'g'rimi? O'zini zavoddan qo'yilgan. Qo'lbola akkumulyator emas Yo'q, bular. unaqa narsa yo'q. Tushunarli. Miya motorlari Miya motorlari, aka, buniki 2000. Hozir bitta bular baquvvat ko'rib, bo'lishi kerak. ko'rib aytaylik, aka. Ko'pchilik yozib so'rayapti, miya motorlarini 1800, aka. 1800. Miya motori 6 ta 1800. akkumulyatorlik. To'xtang endi. Ana endi tushiring. Mana. Xudo xohlasa, bemalol o'sha yuklangan 800 kilo, 700 kilo yukni bemalol tushiraveradi. Hop. Og'daraveradi. Ana endi hamma gap narxida. Bek Narxini, aka, 1350 dollar qilib beramiz. 1000 Доставка bizdan. 1350 dollar. 50 dollar. Доставка si sizdan. Доставка si bizdan bo'ladi. Qolgan viloyat kelishadi. Kelishiladi, aka. Toshkentga ham kelishiladimi? Kelishiladi Toshkentga ham. Toshkent ham demak kelishiladi. Xuddi shunaqa. Hurmatli obunachilar, bexijolat kelib aylanib ham ko'raveringlar. Narxlari bexijolat dedilar. Uyalib qolmayman deyishdi. Bu degani hali nima desam ekan? Muraviy ko'rinishi bir xil ekan, narxi baland ekan, past ekan demanglar. Kelinglar, ko'ringlar, ancha farqini bilasizlar keyin. Arzon bilan yaxshisini. Nima qoldi endi, Bek? To'ppa to'g'ri, aka, bo'ldi shu. Yana nima kerak bo'lsa, yana yangiliklarimiz chiqib Hop, turibdi. ba'zida ham chiqilaveradi. Ha. Xuddi shunday, aka. Tushunarli. Endi qarang. Manzilni chiroyli qilib tushuntiringchi. Qo'qon shahar, Qo'qon shahar. katta yo'lning bo'yida. Katta yo'lni Lokatsiyani bo'yida. qayerga urishadi? Aka, yangi bozorda lokatsiyasini urishadi. Hop, Yangi bozorga shunday urib turib, Fayz oshxona bor. Fayz oshxona. Fayz oshxona. Yana bir bor ko'rsatamiz. Fayz oshxonani topib olishgandan keyin Kabob House'ni Yonginasida. Bizni hozirgi qurilmada bizni o'ng qo'limizda Kabob House bo'lsa, Hop. Hop. Kabob House mana bu. Kabob House mana. Aha, yangi bozor to'g'rida. Yangi bozor bu tarafda. Lokatsiyani urishadi, Lokatsiyani urishadida, yurishadi bu taraf, Navoiy tarafga qarab. Fayz oshxonasini topishadi. Fayz oshxonani shunday topishsa, yonida bizni turibdi. Bizdan keyin u tarafimiz, u tarafdan keladigan bo'lsalar, Navoiy tarafdan keladigan bo'lsalar, Kompyuter kollej. Kompyuter kollej, archalar tugashi bilan bizni do'kon boshlanadi. Demak, kompyuter kollej bor yonlarida, motorroller, skuterlar bemalol ko'rib, minib, yo'g'ini ham so'raverasizlar, bazadan o'zlari olib chiqib beradilar. Lekin kredit yo'q ama bizda. Demak, Kredit bo'lib rosa berish variantlari yo'q Yo'q, faqat naqdga. U hozircha. Hozircha. Ha, endi balki uni ham yo'lga qo'yarmiz. Tushunarli. Ha. Demak, nomerlarni qo'yaman. Batafsil ma'lumotni o'zlaridan olasizlar. Kimga qanaqa skuter, qanaqa labolar, qanaqangi mana bu tritsikl, муравей, motoroller, kabinalik, polukabinalik. Kabinalikdan ham so'raveringlar. Quyoshlilarni. Ha, quyoshli, quyosh Quyosh panellik, panelli. o'zida zaryad oladiganlarni ham o'zlaridan so'raverasizlar. Nomerlarni qo'yib qo'yaman, batafsil ma'lumotlarni o'zlaridan olaverasizlar. Hurmatli obunachilar, nomerlar o'sha nomer. Yana men o'sha videoni tagiga qo'yib qo'yaman. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Bemalol.